qadrli do'stlar blok sssda bloklar mavzusini davom ettiramiz o'tgan darsimizda blok yaratishni o'rgandik qanaqa yaratilishini demak bizni oddiygina blokimiz dif orqali klass ya'ni nom berish orqali yaratilar ekan buni tushunib oldik deb o'ylayman agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa kommentariyada bemalol so'rashlaringiz mumkin qolaversa koment apisaniyada telegram gruppamizna manzilini qoldiraman o'sha gruppaga kirib ham bemalol dasturlashga oid bo'lgan savollaringizni berishlaringiz mumkin yaxshi biz blok yaratib olganmiz to'rt i̇şte, uchta mana yani shu bloklar bilan endi ishlashimiz kerak bloklarni yaratishni o'rgandik endi yani bloklar bilan ishlashimiz uchun bizga sssda flex box degan qo'shimcha kodlarimiz kerak bo'ladi Flexbox nima degani Flexbox. Tak. Flexbox mana shu bloklarni saytimiz xohlagan joyida joylashtirishimiz imkon beradigan kodlar deb tushunsak bo'ladi Flexboxlardan qanday foydalanamiz Flexboxlardan foydalanishimiz uchun biz har doim Flexbox'da ota elementga buyruq bersak ya'ni ota elementimiz bu yerda mana bu menu bo'ladi ya'ni mana bu kichkina undan keyingi bloklarimiz menuni ichida joylashgani uchun buni ota blok deb misol qilib olamiz menyuni bloklarda esa biz bola bloklar deb misol qilib olamiz Shunaqa tushunishimiz oson bo'ladi shunaqad endi biz qachonki ota blokga murojaat qilsak bolalariga ta'sir qiladi ota blokka yozgan kodimiz bolalariga ta'sir qiladi so, ho'p endi biz ota blokka murojaat qilamiz ota blokka e, ya'ni flexboxni ishlatishimiz uchun eng en asosiy birinchi yozadigan kodimiz bor bu ota blokka yozamiz ya'ni display flex df deb mana qisqartirgan holatda yozsam o'zi chiqarib beradi nr bosamiz biza qaraydigan bo'lsak bloklarimizni bitta qatorga joylashtirib beradi demak men ota blokga murojaat qildim display flex deb bu ichidagi bolalarni bitta qatorga joylashtirdi aslida pastga qarab joylashgan bloklarimiz e, yon tomonga ya'ni x o'qi bo'yicha bitta qatorga joylashib qoldi endi bu bloklarni xohlagancha joylashtirshsa bo'ladi ya'ni o'rtaroqdan orasini ochilgan holatda joylashtirishimiz uchun buni keyingi kodlarni yozishimiz kerak ya'ni esdan chiqarmaymiz display flex buyrug'i yozilmasa flex boklarimiz ishlamaydi shuning uchun har doim display flex yozishimiz shart endi esa biz e, x o'qi bo'yicha bloklarni joylashtirish ya'ni uzunlik bo'yicha joylashtirish uchun bizga justify right content degan buyrug'imiz kerak bo'ladi buni e, turli xil ichida kodlari bor ya'ni e, center aze end mana e, shunaqa bir qator kodlari bor eng asosiy ishlatadiganimiz bu center center deb yozadigan bo'lsam qaraymiz ni o'zgarish bo'ldi bizda e, bola elementlarimiz o'rtadan joylashdi yana bir narsani aytib ketishim kerak edi ediizoh qoldirib turaman display flex yozganimizda mana bu bloklarimiz qancha bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni ya'ni ota elementga sig'ishi yoki sig'masligidan qat'iy nazar bular bitta qatordan pastga tushmaydi e'tibor beramiz bitta qatordan pastga tushgani yo'q ya'ni razmeri o'zgarib ketdi o'lcham misol uchun buni bir yuz ellik piksel emas ancha sakson piksel mana shu atrofda bo'lib qoldi hozir ya'ni bunda buzildi kodlarimiz o'zimiz xohlagancha ishlamayapti demak display buyrug'i bitta qatordan pastga tushirmaydi ekan mana shu bitta qatordan pastga kodlarimiz tushishi uchun bizga flex vrаb degan e, kodimiz kerak bo'ladi buni ichida de, враб degan buyrug'imiz bor rabni yozadigan bo'lsam bizda e, eng oxirgi buyrug'i buyruq sig'masa pastga tushib ketadi kodlar e, bloklarimiz tushunarli yani. bo'ldi deb o'ylayman qachonki mana shu razmer misol uchun ming piksel bo'lsa umumiy bu yerda bloklarimiz bir yuz ellik pikseldan bo'lganda uch yuz yuz to'rt yuz ellik olti yuz to'qqiz yuz piksel bo'lyapti ya'ni border ikki piksel borligi bilan yana qo'shilib demak yana bizda bir e, ming ikki yani yuzlar bir ming yuz piksellar bo'lganda yana bitta blok qilish mumkin edi lekin biza ming piksel shuning uchun hisob kitob bo'yicha keyingi blokimiz sig'maydi sig'maganligi uchun avtomat tarzda flex buyrug'ini flex ra buyrug'ini yozganligimiz uchun pastga tushib ketadi yaxshi davom etamiz demak bizda x o'qi bo'yicha o'rtaga joylashtirishimiz uchun just content center buyrug'i kerak bo'lar ekan yozib qo'yaman uzunlik bo'yicha buni bir qator yana qo'shimcha kodlari bor ya'ni bular space spece space spece bui yozsam bloklarimiz orasi ochiladi ya'ni blok oxirigacha ya'ni mana oxirigacha joylashyapti e'tibor beramiz shu joyga endi bizda space around degan buyrug'imiz bor Buni yozadigan bo'lsam, bo'lsamman ikki chekkasidan ham ikki yon tomondan ham joy qoladi ha, Bloklar. Xo'p. bizda eng asosiy ishlatadigan mana shu space spec space around va center buyruqlari bor Space around roundo turaversin endi esa bizda Y, ya'ni balandlik hmm, bo'yicha bloklarimiz o'rtaga joylashtirishimiz uchun o'rtaga emas xohlagan joyga joylashtirishimiz uchun biz eline uh, items buyrug'i bu kerak uh, bo'ladi eline items center yozadigan bo'lsam igrk bo'yicha irk o'qi bo'yicha bloklarimiz joylashyapti o'rtaga agarda men bu yerda end flex end deb yozadigan bo'lsam oxiridan joylashadi flex flex start deb yozadigan bo'lsam boshdan boshidan o'zi boshdan joylashganh boshdan joylashib qoladi yaxshi bizni sentrda joylashsin o'rtaga joylashdi endi bloklarimni men xohlayapman o'rtada deydi tepadan pastga qarab joylashsh misol uchun mana bunaqa tartibda joylashishin bitta bu yerda bu yerda bitta joylashsin misol uchun bu yerda bitta mana shunaqa tartibda tepadan pastga qarab joylashishi uchun biz flack direction kalami buyrug'ini yozishimiz kerak bo'ladi mana shularga raqam qo'yib qo'ysam yana ham tushunarliroq bo'ladi bir ikki uch Yaxshi. 1 2 3 e'tibor beramiz tepadan pastga qarab joylashadi mana shu bloklarimizni tepadan pastga emas ya'ni joyini almashtirib qo'yishimiz uchun reverse qolamn qolamin reverse buyrug'ini yozsak e'tibor beramiz endi 3 2 1 holatiga o'zgaryapti ikkalasini farqini tushunib oldik deb o'ylayman bu yerda 1 2 3 agar alam reverso ikki uch ikki bir mana shunaqa tartibda joylashadi yaxshi yana bitta narsaga e'tibor qaratamiz bizda justfie content x o'qi bo'yicha linenter o'qi bo'yicha ishlashi kerak edi shunaqa ishlaydi o'zi faqatgina bitta holatda mana shu qoida buziladi ya'ni qarang justfi content ne izah kaldırıp duramam. Demek bu bunda ham center o zaman yani ortaya cevaplaş X oku boyuca ortaya cevaplaş kirek yedi. Lakin bizde de bana content centerimiz izah kalgan yani işleme yaptı bu. Lakin şun şunda ham bize bu kodlarımız ya'ni bloklarimiz o'rtaga joylashyapti x o'qi bo'yicha e'tibor beramiz x o'qi bo'yicha hmm. bizda aslida eline item center bo'lsa y o'qi bo'yicha ya'ni mana bu joydan joylashishi kerak edi edib yani qoidamiz bo'yicha e, lekin bunaqa ishlamaydi ekan kalamn fle direction kalam yozganimizda bizni justified content center Iı, va eline item center buyruqlarni vazifalar almashadi ya'ni biz flack direction kalamni yozganimizda eline item center x o'i bo'yicha justify content center y oi bo'yicha ishlab qoladi qolgan holatda agar kalamni yozmaydigan bo'lsak kalamni ishlatmaydigan bo'lsak bu o'z holchu ishlaydi ya'ni y bo'yicha ishlaydi bu x bo'yicha ishlaydi mana qarang bizda line center ishlab turibdi shuning uchun y o'q bo'yicha o'rtaga joylashyapti agarda mana buni uzoqdan chiqaradigan bo'lsam x o'q bo'yicha o'rtaga joylashib qoladi mana shu yerda adashmaymiz e'tiborli bo'lamiz flex asosiy mantiq ishlatadigan kodlarimiz mana shular edi Hmm. video foydali bo'ldi deb o'ylayman tushunmagan joylarimiz bemalol u telegram gruppamizda yoki komentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin hammasiga javob yozishga harakat qilaman kanalimizga obuna bo'ling hmm. videolarni kuzatishda işte, to'xtamang videolarni biz ham chiqarishdan to'xtamaymiz sog' omon bo'linglar